Assalomu alaykum, assalomu alaykum, hurmatli obunachilar, hurmatli подписчик lar, chorva ishqibozlari. Hurmatli obunachilar, bugun Bobur akamizni firmasindamiz. Bu yerda xudo xolasa 56 bosh mol bor sotiladi, hurmatli obunachilar. Hammasi chetdan kelgan, 27 dekabr kuni kelgan bular, hurmatli obunachilar. Videoni boshidan aytamiz, hurmatli obunachilar. Toza kanal ochganmiz, Xorazm Bozor TV degan. Shunga o'tib obuna bo'lib qo'ysangizlar, xudo xohlasa manfaatli bir yaxshi videolarni qo'yib boramiz. Bu kanalimizdan ham Xorazm Bozor TV degan. Hurmatli obunachilar. Shu videolarimizni boshlamasdan bir like'larni bosib, chiroyli kommentlarni kutib qolamiz, og'alar. Esa videomizni boshlaymiz. Sizlardan bir like, kanalimizga подписаться bo'lmaganlar, подписаться tugmasini bosib qo'yinglar. Bu yerda molni bosishi общий 56 boshmadi? 55 bosh, ang. 55 bosh mol bor. Sotiladi, kredit ham beriladi. Ichondan yana mol ko'p, simental, 100% simentallar ham bor. Ularni ham ko'rsatib o'tib ketamiz, hurmatli obunachilar. Ana bola simentallarni chiqargandik, sotildi ular, hurmatli obunachilar. Ularni ham videolarini qo'yib boramiz, xudo xolasa. Sizlardan bir like'larni kutib qolamiz. Hurmatli obunachilar, bu yerda hozir biz kichkina mollar qo'rasindamiz. Bu yerda 22 milliondan 30 milliongacha baho aytiladi, hurmatli obunachilar. 22 milliondan 30 milliongacha. Bu yerda Greenford, Simmental, Черный Пестрый deydi, Mickey Mouse deydi, xohlagan variantlarimizdan bor. Ena. Greenford. Shoxli, shoxsiz. Undan Simmental limuzin gibrid, hurmatli obunachilar. Endi bu pechatida lekin Simmental deb kelgan shular, hurmatli obunachilar. Bular уже УЗБ вилка urilgan, vaksinatsiya qilingan. Dermatit, osil vaksinalar qilingan, vitaminlari qilingan. Hurmatli obunachilar, shu ko'rkni xudo xolasa bismillahsidan olib ketib boqaverasizlar. Qo'ldan kelgancha shu kuzakgacha boqsa xudo xolasa ajoyib bir katta kuchcha bo'ladi bular. Endi Greenford. Hurmatli obunachilar. Hozir Simmental bu yerda, hurmatli obunachilar, kichkina qo'radan so'zlarimizni obunachilarimiz, shu Xorazm kanalining obunachilari oldi. Oqshom 2ni общий 6 mol sotildi bu kichkina qo'radan. Orgi katta mollar ichidan 4 sotildi. Xudo shu kunda 1 2 ketib turibdi. Hurmatli obunachilar, bozorni ko'ringlar, kelib turgan mollarni ko'ringlar. Endi birovni molini ham allash emas. Bular уже ishonchli mollardan, hurmatli obunachilar. Bular ya mashinadan tushgandan to'g'ri sotilgan emas, ya sotiladigan emas. 3 oy boqildi masalan, mana dekabr 27 bo'lsa, yanvar, fevral, mart, уже 3 oy bo'la keldi bular boqilib turganlar. Nima desa, bular keldi, o'sil bo'ldi. Kelgandan keyin o'silni o'tirib dorilari qilindi. Endi xudo xolasa 1 yilgacha bo'lmaydi, 1 yilgacha dorilar ham ta'sir etadi xudo xolasa. Вообще kasalliklar uzoqroqda yuradi bu mollar. Ya mashinadan tushgandan bir hafta garantiya deb bersak ham bo'ladi shu vaqt sotilgandan. Lekin u ishni aytmadik, hurmatli obunachilar. Shu olib ketgan odam ertaga masalan shu pulni masalan oddiygina shu bir kichkinagina molni 5 million olsangiz ham shuning uchun 1 yil mehnat etamiz hammamiz. Shuni inobatga olib, shu akitgan odam bir rahmat aytsin deb, hurmatli obunachilar, shuning uchun 3 oy boqildi. Doktorimiz Abidov Sherzod aytdi, karantin qilamiz dedi, yana 2 oy karantin qilindi, hurmatli obunachilar. 2 oygacha mol sotilmaydi dedi og'amiz, 2 oygacha mollar sotilmadi. Neki vaksina chiqadigan bo'lsa, birinchilardan shu mollar urildi, hurmatli obunachilar. Shu og'amiz ham rahmat deb qo'yamiz. Mana. Dermatit ham qilingan, o'sil ham qilingan, vitaminlar ham qilingan. Hurmatli obunachilar, mollar 100% sog'lom, mana gamchani yeb yotibdi jonivorlar. Yeyajaki, hurmatli obunachilar, bularni yeb turgan vaji somon bilan kapak. Ishonmasangiz hozir ularni ham ko'rsatib o'tib ketaman. Ina. Mavasini yoniga borganda ularni ko'rsatib o'tib ketaman. Bu yerda hozir kichkinasini ichida bir 20 bosh bor o'xshaydi, bu yerda 20 bosh bor kichkinalar, 20 dona. Qoni katta mollar tarafda ularni ham ko'rsataman hozir. Bu yerda shoxli, shoxsiz xohlagan variantlardan bor. Bu kichkina qo'ra 22 milliondan 30 milliongacha baho aytildi. Hurmatli obunachilar, bular kredit ham beriladi, kredit. Kredit ham chiqadi. Kredit bilan shartnoma qilasizlar, ana yetadi. Ularni shu Borbek akamiz nomerini yozib qo'yamiz ekrana, telefonlashib so'rayverasizlar, ma'lumotlarni bilib. Dostavkasini kreditdan chiqib oladi. Mana. Yana Greenford. Hurmatli limuzin, bir российский limuzin, hurmatli obunachilar. Endi limuzin desam, hammasi limuzin bo'lib ketavermaydi-ku. Endi российский limuzin. Man bir zot. Nechikdir. Российский deymiz buni. Ya odamlar красный степ bilan gibrid dedilar, endi bilinman og'alar, to'g'risi. Mala tushunadigan bo'lsa komment yozib ketinglar, bilib qo'yamiz. Yana bu черный пёстрый плюс simmental gibrid deyishyapti kallasak. Yana. Limuzin orqasiga qaranglar. Inomalla, hurmatli obunachilar. Hozir endi katta qo'raga o'tamiz. Xudo xolasa kuzatib boraveringlar. Ina, hurmatli obunachilar, gap isboti bilan ejak somon kepak. Bu onu bular shu yerda turib, ina shuni ves oldi shu 3 oyning ichida. Agar bular kunjara, agar yem etalar etib bersa, agar silos beradigan bo'lsa, bu mollar boqib pochka bo'lib ketaradi o'zi, pochka. Mollar lekin yeyishi ichishi pilisoz jonivorlar hammasi. Mana. Ishim ham zo'r bo'ladi, ishim ham. Tuzib ketadi, obunachi, ina, orqalariga qaranglar, obunachilar. Shu mol ham mol bo'ladi, xudo xohlasa. Ana. Gap isboti bilan. Ina, orqalariga qaranglar. Kalta bosim, semiz narsa bo'ladi bu. Shu limuzin ham zo'r bo'ladi. Baksa hamma mol ajoyib bo'ladi, hammasi boqib mehr bersangizlar, olib turib shu egasini qarab turibdi bu mollar. Endi hurmatli obunachilar, katta ko'raga o'tamiz. Ina videomizda bez pauza. To'g'ri ketaveramiz o'tib. Ina. Bu yerda angus ko'pincha, bu yerda angus. Bu anguslarni bilasizlar, hurmatli obunachilar, bular dum go'shtini olishida dum zo'rda, bu tez samiradi, tez bosim bo'ladi, go'sht ham teraziga chiqqanda og'ir keladi bular. Ina. Angus, simmental, Mickey Mouse, shved, ina. Shoxli. Hurmatli obunachilar, o'zi чистый shvedni. Bu shvedni ham olib o'kisa bilasizlar, buni ish ko'p ketishini buni. Lakka bo'lib ketadi, bu lakka. Jonivor o'jak. Ha, tur, qara. Mana turmaydi. Tur. Ha. Depma, depma. Molni depma uka. Molni depmaydilar. Mollar 600 kiloluk odam bunun içinde. 450, 550 pullari bu yerda 42 milliondan 35 milliongacha baho aytiladi, hurmatli obunachilar, kelib ko'ringlar ustida. Ina. Sharali, simmental, Mickey Mouse, Angus, Shved, kichkina ina Anguslar, katta Anguslar ina. Bu yerda mollar kattaroq. Videoda kichik, katta ko'rinishi mumkin, ustida kelib salosin qilasizlar, xudo xolasa. Ina. Ina, limuzin plus simmental. Obunachilar. Ina simmental shoxli variant, hurmatli obunachilar, ina. Ulan bilmem saniyga yetganman, mas'uliyat yopti. Ina simmental shoxli variant bor. Ina Angus. Oh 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 oh. Bakish kerakdan, buni saqlash lozim. Ina. Jonivor tifalam. Ina hurmatli obunachilar. Mollarni bir ustini ozgina tarashib, bir yaldiratsangiz boku, ajoyib mol ular. Yemini berib, vaqtida yemi, vaqtida suvi berilib tursa. Endi bilasizlar, 10 mol qaragandida, 100 mol qaragandida deydi-ku, endi 100 mola sal qiyroq bo'ladi. 10 mola endi masalan kirib chiqib qarab yuraverasiz bularga. Bularni ham bir yeri afzallik tarafi, bularni shu yemini o'zida qo'yasiz, kapakini ham masalan 2 xaltaldan qo'ysangiz, o'zi to'ygandan keyin yemaydi ekan bular. Yotaveradi kapak. Samondan yeydi, kapak yeydi, suvini ichib, o'tib qaytib yeb ichib yuradi ekan bular, hurmatli obunachilar. Shuning ekan bular parodasi. Yedi ichadi yotadi, yedi ichadi yotadi. Shunga samirib boraveradi ekan bular ko'nikib. Agar siloslarni qo'yib oldinda, ya yemni qo'yib boqadigan bo'lsangizlar, xudo xolasa ajoyib bekitchalar bo'ladi bular, hurmatli obunachilar. Ina ishom ina 26 millionda boshlab turibdi ish kichkina. Simmental ina 26 million. Kelishib beradi og'amiz buni. Üstünden bir 400 so'm, 500 so'm qaytib beradi. Qimmat aytmaydi-da. Ajoyib narsa. Bozorni ko'rib, kelib olaverasizlar, hurmatli obunachilar. Orqalaridan qaranglar ularni. Pochka bo'lib ketdi o'zi, pochka. Somon bilan kapakda shunday bo'lgan hali ular. Ya tufalam, ey. Mickey Mouse bu. Ya shved, shoxli variant. Sharali ham bor, Sharalini ham ko'rsataman. Sharali deydi-ku. Mana Mickey Mouse. Endi sementallar rossiyskiy gibrid desak ham bo'ladi. Inamda yana Sharali hurmatli obunachilar, sari. Sariqlarni qaranglar, 11 bo'ladi ish ham zo'r bo'ladi xudo xolasa. Bu yerda ish ko'p hurmatli obunachilar, yomon mol yo'q, ustuna kelib, ustuna ishi qora isha tushib, saylab, chitnab olaverasizlar. Bu yerda ham kredit ham chiqadi hurmatli obunachilar, kredit. Naqd, kredit hammasidan bor. Mollar baholar aytildi. Bu kishini ul katta ko'radik 35 milliondan 42 milliongacha baho aytiladi. Kichkinalar 12 milliondan 30 milliongacha baho aytiladi. Hozir ichida yana ullu sementallar bor, so'yiladi, teraziga beriladi. Ular ham ko'rib qo'yaverasizlar. Yana mollarni bir xato ko'raylik obunachilar. Katta kichkini semizini oragini ustidan keyin kelib ko'rib yaqqanni salosan qo'yaverasizlar. Ina Sharali. Semental, Angus, Shved. Mallar zo'r, mallara gap topolmayman to'g'risi. Mallara shu qarashib boqish kerak. Jonivorlar qaranglar, tufalam. Buni ko'ring endi buni. Sementalni ikkisi ham Hasan o'si sementallar ular, ikkisi ham bir-birini o'xshaydi, kopiya. Bu son tarafda fermada olgan vaqtimda deydi, ikkisi ham enasini net biladi, ham shu vaqtda deydi. Ya jonivorlar 6-7 oylik o'kitchalar. Tushunadi, odam olsam может kattaroqdi, может yoshroqdi, endi ustunda kelib ko'raverasizlar buni. Qani o't. Endi bular semental emas degan bo'lsa-da, bular rossiyskiy semental. Hurmatli obunachilar, orqalariga qaranglar. Ina. Ikkisi bir. Uni Angus shunda ullu Angus. O'sha ham 42 million baho aytiladi. Kelishib beradi. Ina semental. Shu katta Angus ham 42 million baho aytiladi hurmatli obunachilar. Kichkina vajamat ustunda kelib ko'ringlar ina. Uzunligini, kengligini, orqalarini, yeyishi, ichishi, bo'yin sohalarini ko'ringlar. Molni bir mol masalan bir bozorga borgan vaqtda shu videoni ko'rib, solishtirib, kelib ko'rib olaverasizlar xudo xolasa. Buni orqalariga qaranglar. Shu mol ham 42 million baho aytilib turibdi. Katta narsa, kichkina narsa emas bu yerdagilar hurmatli obunachilar. Endi to'g'ri, pul ham kichkina pul emas. Mol ham shunga stoy taq. Orqalariga qaranglar, Samrado yerine gap turibdi bular o'zi. Boqib, samirtirib, 4-5 oy boqib, shu qassoblarga topshiradi, yerine gap turibdi bular o'zi. Mana. Sharali. Obunachilar. Mol ko'p. Ha, endi sementallarni ko'rsatamiz. Chistin astrisk sementallar o'kizlarni ko'rsatamiz. Zot ham bo'ladi, i so'ymak ham bo'ladi, i plus ana bola semental ham bor, bolasi qachar, ichino gumon. Bu ham sotiladi. Hozir ko'rsatib o'tamiz video boshida. Ana hurmatli obunachilar, kichkinalar ham baholarni aytib o'tib ketdik. 22 danmidi bu? 30 gacha, 22 milliondan 30 gacha. 30 milliongacha, ina. Inshaalloh 30 millionmi shunda? Kelishib berasizlar. Ya. Jonivorlar. Ustunda kelishasizlar xudo.